Yo, eshak mingda o'ynayapman. O'zbek xalq o'yinlari bor, eshak mingda, mana. Eshak mingda. Aka, mana shu ikkala oyoq kiyim yoqdi, olaman, aka. Bo'ldi. Oyoq kiyim olsam. Yo, tarvuz qovun olyapman. Mana, aka, mana bu pishganmi o'zi? Ha, pishgan, aka, o'zimizdan dehqonchilik. Yo'q, mana qitirsillatib ko'rsa ham bo'ladi. E, Rahim, bezgaz olaverdim. Bezgaz oldingmi? Yo'q, kola oldim. Kolani hali bezgazligi chiqibdi-da, kola oldim. Hali. Hali. Xulosdan. Yo'q, qo'y boqyapman. Qayt! Olas, qayt! E, Rahim, UBSga o'qishga kirdim. Ya, o'qishga kirdingmi? Yo'q, kirolmadim. Ashuni sen bilan nishonlayapman. Jinnimisan? Hozir kirdim dostani. Qo'yag'imisan? Nimcha savolga savol beraverasan, yur mayoqqa. UBSga o'qishga kirdim. Agar bironta o'qishga topshirgan bo'lsang, kirolmagan bo'lsang, DTMingda 50 ball bo'lsa, imtihonsiz UBSga kirasan. 49 ta bakalavriat yo'nalishi bor. IT deysanmi, biznes deysanmi, arxitektura, bank yo'nalishi, xullas juda ham ko'p yo'nalishlar bor. Agar sinfdoshlar bilan keladigan bo'lsang, 10% chegirma ham qilib beradi. Shuning uchun hujjatlaringni sen ham tayyorla, UBSda birga o'qiymiz. Ha, shunda UBSda birga o'qiymiz-mi? Yo'q, Marsda o'qiymiz, avatarlar bilan qilib. Hozir UBSda o'qiymiz deding-ku. E, ambulatoriyaga admin qilaman.